hammaga salom bugungi video roligimiz qo'l panjasi haqida bo'ladi qo'l panjasi ossa manus deyiladi u kaft usti kaft va barmoq suyaklariga bo'linadi kaft usti suyaklari ya'ni ossa ossakarpi turli shakldagi ikki qator joylashgan 8 ta mayda g'ovak suyaklardan iborat yuqori ya'ni proksimal qatorni bosh barmoq tomonidan hisoblaganda qayiqsimon suyak o'skafadum yarim oysimon os lunatum uch qirrali os o'strikuetrum va noxotsimon os piziformidan tashkil topgan bo'ladi pastki ya'ni distal qatorda trapetsiya shaklidagi suyak os trapezium trapetsiyasimon suyak os trapazidium boshchali suyak os kapitatum va ilmoqli suyak os hamatumdan tashkil topgan bo'ladi kaft suyaklari ossa metakarpali ta kalta naysmon suyaklardan iborat har bir kaft suyagining asosi bazis tanasi korpus va boshchasi kaput tafovut qilinadi falangis digitorum falangis proximalis, falangis media va falangis distalisdan iborat